Bilan streamer Yusuf. Bugun jigarlar men akkaunt almashtirdim. Endi u akkauntni ko'rib chiqamiz. Birinchi inventardan boshlaymiz. Da normali erib solingan ekan. Bu sezon emas. Yaxshi kiyimlar bor ekan, hammasini ko'rsatishim shart emas. Da normal akkauntga o'xshayapti. Yo'q, personalda sari ochiq emas. Kaskadan lenni kaska bu ham normali. Normalisi normali achilardan normalisi. U mana normali bu ham. Mana normali. Endi mana bu tak zo'r. Menga shu narsa kiyim yoqadi. Da o'sha normal ekan. Shundan normalisi. Yo'q, lekin mana bundan mumiyonnikimi? Mumiyonga o'xshamayapti lekin. Maytda ko'ramiz nechta arjaga skin borligini. 34 ta arjaga skin bor. Ta mashinachi. Xudo ko'rib o'tamiz. UAZga, ikkala UAZga ham yo'q. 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 Mana bu bor. Bitta bagiga 4 degani bitta emas, 4 ta. Ta yo'q. Yo'q. Normalli. Xo'sh. Mayli. Прокачkalar ko'rib chiqamiz. Прокачkalar 1, 2, 3, 4, 5 ta. 5 ta прокачка. AVM 2 ekan. 2 Thompson 3, Bizon 3, Uzi 3. Bu 2 3 ga bitta katta material kerak ekan. Jigarlar emotsiyalarni ashtan ko'rib, yo'q, pastdan ko'ramiz. Mana bu bor ekan. RP, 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 bu ham RP. Ta normal jigarlar. Mana shu ham bitta ko'r. Ronaldo Murslavon. Bu yog'ini hamma biladi, bu ko'rsatishim shart emas. 207 nima emotsiyasi yoki RP nima emotsiyasi? Adashmasam. Parashyut normali. Nimada tushar ekan? Ikkita ekan. Shundoq bo'lsa bu to'rt. Samolyotga o'tamiz. RP, RP samolyotlar, lekin zo'r, normali. Xullas, normali set ekan. Jumani almashtirib qo'ying. Video yoqar bo'lsa like bosing, kanalga obuna bo'ling, kommentariyalaringizni yozing va aydingiz bo'lsa siz bilan o'ynashim mumkin. Albatta jigarlar, men konkurs boshlamoqchiman. Jonli efirda akkaunt qo'yilgan, lennik bor. O'zim obzorni ko'rsatganman. Eslarda bo'lsa, videoni ko'rgan bo'lsa ko'rgansizlar. O'shani qo'yganman, qo'yib qo'yaman. Men qachon biz 50 tadan ko'p bo'lsak, o'shani qo'yaman. Jonli efirda ko'zladi yoninglarda g'olib aniqlab olamiz. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Sizlar bilan streamer Yusuf bo'ldi.